Assalomu alaykum qadrli kanalim obunachilari, sizlar bilan yana o'qituvchi Shavkat Azimov. Bugundan boshlab men sizlarga kanalimdagi yangi loyihani e'lon qilmoqchiman. Bu loyihamiz bir videoda bir masala yechimi deb nomlanadi. Ya'ni aynan shu nomni berishlikka qaror qildim. Sababi bitta videoda bitta masalaning yechimini ko'rib o'tamiz. Bu ham qisqa, ham lo'nda va aniq yechim bo'ladi degan umiddaman. Mana shu loyihamizni boshlashlikdan maqsadimiz sizlarga fizikadagi masalalarni yoki bir qancha keltirib chiqarilgan formulalarni to'liq keltirib chiqarishlik bilan ko'rsatib berishlikka harakat qilamiz. Albatta bu videolarni juda ham kerakli tomonlari bor. Ko'pchilik aytishligi mumkin, men bu formulani bilaman, yana shunga vaqt sarflab videosini ko'rib o'tiramanmi deyishlikdan oldin bu yerga to'xtang va o'zingizga savol bering. Aynan nima uchun? Nima uchun siz shu videoni ko'rmoqchi emassiz yoki shu narsani haqiqatan bilasiz, lekin nima uchun ko'rmoqchi emassiz? Siz aytishligingiz mumkin, bilganim uchun ko'rmayman, vaqtimni sarflab nima qilaman deyishingiz mumkin, lekin siz bitta narsani esingizdan chiqarmaysiz. Siz formulani o'zini bilishingiz mumkin, ya'ni keltirib chiqarilgan formulani siz bilasiz, lekin uni qayerdan kelib chiqqanligini bilmasligingiz mumkin yoki mana shunday chalkashliklar bo'lishi mumkin o'zingizda. Siz bu formulani bilganingiz bilan bu masalani yechimini yoki formulani tayyor formulani bilishligingiz mumkin, lekin undagi jarayonlar bir qancha qizib davom etadi. Ya'ni siz bu formulani tayyorni bilganingizdan keltirib chiqarilishligini videoda ko'rib borsangiz, siz nafaqat u formulani qayta takrorlaysiz va shu bilan birgalikda formula qayerdan keltirib chiqarilayotganligini ko'rsangiz, fizikada masalalarni ishlash haqida bir qancha tasavvurlaringiz boy bo'ladi. Ya'ni bir qancha o'zishliklar bo'ladi. Siz videoni ko'rishlik davomida, formulani keltirib chiqarishlik davomida o'zingiz bir qancha bilmagan narsalarni kashf qilishligingiz mumkin. Meni gapimni tushunyapsizmi? O'zingiz bir qancha narsalarni shu formula uchun yoki keyingi yetishingiz kerak bo'lgan murakkab masalalar bo'ladimi, shular haqida o'zingizga ko'proq qo'shimcha ma'lumot olishligingiz mumkin. Ya'ni bitta formulani keltirib chiqarishni o'rganishning davomida sizning keyingi murakkab masalalarni yechishligingizga bo'lgan fundament paydo bo'lishi mumkin. Aynan shuning uchun shu loyihani tashkil qilmoqchimiz. Aynan mana shu uchun. Ya'ni siz o'rganing, biz o'rgatamiz qo'limizdan kelgancha. Mana shu Alloh bergan ilmni biz qo'ldan kelgancha siz azizlarga tarqatishlikka harakat qilyapmizki, mana shuni o'rganing, sizga foydasi tegadi. Vaqtingizni kerakli narsalarga sarflang degan maqsadda video darslarimizda qiziqarli loyihalarni tashkil qilyapmiz. Buni sizga foydali bo'lishligini niyat qilib boshlayapmiz. Albatta niyatimizning o'zi bu narsani bizlarga yetkazsin. Nasib bo'lsa darslarni boshlaymiz va ayni vaqtni o'zida bundan keyingi video aynan shu uchun formulalarni birin-ketin keltirib chiqarishlikni yoki murakkab masalalarni yechimini ko'rib chiqishlikni shu videodan keyingi videoda boshlaymiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting, do'stlaringizni taklif qiling. Ushbu siz olayotgan ilmlarni do'stlaringiz ham olsin. Hech qachon biror narsani qizg'anmang, bering. Agar berishga imkoningiz bo'lsa, qizg'anmasdan bering, do'stlaringizga taklif qiling. Falon yerda onlayn dars o'tilayotgan ekan, u yerda yaxshi ma'lumotlar berib borilyapti, ancha muncha narsani o'rgansa bo'lar ekan deng. Ya'ni men bu yerda kanalimni reklama qiling demoqchi emasman. Sizga aytmoqchi bo'lgan narsam bu, siz o'zingiz egamisiz shu videoni ko'ryapsizmi, o'zingiz bir manfaat oldingizmi, mana shu manfaatni do'stingizga ham ilmiy. Birinchidan uni savobi ham sizga boradi, ham do'stingizni ilmiy qilishlikda sababchi bo'lib qolishingiz mumkin. Sizlar bilan demak hozircha mavzuyimiz shu edi, ya'ni bir videoda bitta masala yechimi loyihasini boshlaymiz. Hozircha salomat bo'ling, xayr.